الطفل وحده والليالي. Cennette benim aka singillerim. Siz 33 yaşta bo'lasiz. Tasavvur qila olasizmi? Siz ve otangiz tengdoshsizlar. Siz ve onangiz tengdosh bo'lasiz. Ve cennette siz baland bo'yli bo'lasiz. Otangiz Odam alayhissalomdek. Taxminan 30 metr. Cennette birodarlarim, hech qachon qarrimaysiz, hech qachon charchamaysiz, hech qachon zerikmaysiz. Cennette ro'za bo'lmaydi. Cennette namaz bo'lmaydi. Cennette tahorat bo'lmaydi. Cennette ibodat bo'lmaydi. Hech narsa, hech qachon bulardan birontasini takrorlamaysiz.